Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum YouTube tomoshabinlar. Sizlar bilan doktor Sajikov, vrach otorinolaringolog, ya'ni quloq, burun, tomoq shifokori. Aziz do'stlar, bugungi video lavhamizni videolar ostidagi kommentarlar va savollarga bag'ishladik. Men endi ancha savollar to'planib qoldi. Bulardan bir-biriga o'xshash savollarni hammasini to'plab, jamlab va vazni savollarni olib, mana shu videorolikimiz davomida javob berishga harakat qilamiz. Unda birinchi savolga o'tadigan bo'lsak, mana YouTube'dan kelgan savol. Asadbek Bek degan akkauntdan kelibdi. Assalomu alaykum, iltimos, meni murojaatimni e'tiborsiz qoldirmang. O'g'lim 6 yoshda, qizim 4 yoshda. Ikkalasiga bir xil diagnoz qo'yishdi. Neyrosensorni tug'a o'qish ishtiyoqli stipini, ya'ni 4-chi bosqichli neyrosensorni tug'a o'qish. Bularga implant qo'yish kerak ekan, shu to'g'risida bizga maslahat bersangiz. Qayerda? O'zbekistonda qayerda? Qaysi klinikasida bunaqa operatsiya qilsa bo'ladi? Bola uchun xavfli emasmi? Necha pul ketadi deb so'rabdi. Endi bu agar sizlarga uch to'rtinchi bosqichli neyrosensorni to'g'ri qo'yishni qo'ygan bo'lsa, u degani почти bola hech nima eshitmayapti. Почти emas, уже deyarli eshitmayapti. Ishtimani nimaga deganda 4-chi bosqichda уже qiyin eshitish. U почти глухота deb qo'yadi, u почти karlik. Endi bu yerda ancha tekshiruvlardan o'tish kerak, ya'ni audiogramma qilish kerak, MRT, galvanomon mozga, MRT, kompyuterli tomografiya, височных костей, impedansimetriya, аудиометрия. Barcha o'tkazuvlarni o'tkazib, keyin surdologda konsultatsiyasi kerak. Mana shu hammasini to'plab, keyin ko'rib, analiz qilinib, operatsiya qilish kerak bo'ladi. Operatsiyani qanaqa implant, endi kaxilyarna implantatsiya deb qo'yadi. Bu kaxilyarna implantatsiya nima degani? Kaxilyarna implantatsiya degani shu kaxilyarna shaxsda, ya'ni quloqimizni ichki quloqqa elektrod qo'yiladi. Elektrod qanaqa? Hozir men suratini qo'yib qo'yishim mumkin. Mana shu cherepdan, ya'ni boshni suyagidan teshib, joyi bor o'zini, височный кость tarafdan teshilib, и suyakni tashqi tarafiga bitta apparat qo'yiladi, magnitli apparat и elektrodda. Bu elektrod endi ulitka simon organ bor bizda, mana shu ulitkaning ichiga elektrod qo'yiladi. Mana shu elektrod orqali uje komanda beriladi. U elektrodni ustidan, ya'ni boshni ustidan, kojani ustidan uje yana bitta apparat qo'yiladi. Ya'ni bu zvukovoспринимающий apparat deyiladi, ya'ni mikrofon deb qo'ysak ham bo'ladi. Bu zvukni, dovushni o'ziga olib, analiz qilib, impuls orqali shu magnit bo'ladi, magnitga yopishtirib qo'yadi i shu yerda apparat bo'ladi. Magnit orqali impuls beradi i mana shu через impuls, через boyagi aytganimda elektrod ulitkaga borib i nervni окончание кахилярной системаге команда берады, команда нас шу раздражит клады и нашу довуш шу ерде обработка болып, одан эшитады. Енді мен сіздерге қысқача қылып айбер епам, мен медицина тілі дамаз айтадыген болсам, сіздер шуне қолшылар мүмкін, мен деген бұл каналым врачылар үшін мәз, онды инсонлар үшін. Енді күшіндіз деп ойлайма, енді бұны қанчаки етті қойса шунча яқшы. Уже кечиктирадиган бўлсангиз, бола гапиришдан тўхтайди, ўсишдан тўхтайди, ўсиш физически ўсишмас, ўсишмас, а онга ўсишдан тўхтайди, кеч қолади и бола умуман гапирмайди. Буни эттироқ операция қилиб қўйдирсангиз, уже сиз эттироқ боланинг гапиришига, боланинг мактабга беришга, бола ҳарф таниб, ўқиб, гапириб, общение, масалан, унда билан гаплашиб onga rivojlanadi, gapirishni o'rganadi, harflarni o'rganadi, zvuklarni o'rganadi. Endi bu operatsiyani qayerda qiladi? O'zbekistonda bilmayman qayerda qiladi. Men O'zbekiston bilan meni связim yo'q. Men Rossiya Federatsiyadaman, bilasizlar, Sankt-Peterburgdaman. Sankt-Peterburgda qiladi, ya'ni LORNI deb qo'yadi. Shu научный исследовательский институт бор, quloq burun tomoqda shunaqa научный центр бор. Shu yerda operatsiya qiladi. Endi summasiga keladigan bo'lsak, summasi 200 mingdan уже apparatga qarab,
Endi siz misol uchun Rossiya gражданин bo'lsangiz bесплатно. Sizga bepul qilinadi. Agar иностранный гражданин bo'lsangiz bu yerda 200 mingdan tortib 1 milliongacha bo'lishi mumkin. Bu degani 1 million emas, endi apparatga qarab va operatsiya sloroniga qarab. Lekin 1 million yetmaydi, hali hech kim 1 millionga qildirgan yo'q. Budjet shu 200 ming 300 mingacha boradi. Agar shu yerga keltirib qildiraman desiz, bo'lmasa Telegramga sizga chiqsangiz, biz yordam berishga harakat qilamiz bolalar uchun. Bolalaringiz yosh ekan, 2 ekan, bularni tezroq operatsiya qilib, tezroq oyoqqa turg'izib, ya'ni o'qishni, gapirishni o'rgatish kerak. Bundan tashqari, bu operatsiya qilib apparat qo'yib qo'ydi degan bilan bo'ldi emas. O'zi o'rganib ketmaydi bu. Apparatni qo'ygandan keyin minimum 6 oy bola eshitmaydi, unaqa o'zgarish bo'lmaydi. Undan keyin uje siz riski bola bilan shug'ullanishingiz kerak. Postoyanno shug'ullanish kerak, surdo pedagogga borish kerak, gapirishni o'rgatish kerak, hayvonlarni, ranglarni o'qishni hammasini o'rgatish kerak. Postoyanno uyda zanimatsiya qilishingiz kerak, pedagogga borishingiz kerak. Postoyanno mana shularga tayyor bo'lsa, operatsiya qilishingiz kerak bola. 1-2 yil, 3 yil ichida siz mana shularni постоянно har doim doimiy borib o'rgatishingiz kerak bo'ladi. Bolani rivojlantirish kerak bo'ladi. Shuning uchun bu operatsiyani to'liq operatsiya bilan bu tugab qolmaydi ish. Operatsiyadan keyin ham ishlar ko'p. Agar operatsiya shu Sankt-Peterburgda qildiradigan bo'lsangiz, Telegram yozsangiz, xudo xolsa Rossiyada topib yordam berishga harakat qilamiz. Aziz do'stlar, rahmat sizlarga e'tiboringiz uchun, videoni oxirigacha ko'rganlar, insonlar uchun katta rahmat. Sizlarga foydali bo'lgan videoroliklar bo'ldi deb o'ylayman. Aziz do'stlar, endi nima savollaringiz bo'lsa, kommentariyaga, Telegramga, Instagramga yozsangiz, xudo xolsa qo'ldan kelishicha tezroq javob berishga harakat qilayapman. Vaqtim ozgina bo'lmay qolyapti, chunki javob berib hammaga teng bog'lanish. Shuning uchun nima savolinglar bo'lsa qoldirib qo'yinglar. Ey, qanaqa spetsialistlarni ko'rgilar kelyapti? Ey, qanaqa spetsialistlar xohlaysizlar meni kanalimni ko'rishni? Ularni ham yozib qoldiring. Aziz do'stlar, podpisatsiya bo'lmaganmisiz? Albatta podpisatsiya knopkasini bosib, podpisatsiya bo'lib, uvdamlenie, ya'ni qo'ng'iroqchasini bosib qo'ying. Men deganda sizga foydali bo'lgan videorolik chiqib qolishi mumkin. Bizni kuzatishda davom eting. Sizlar bilan doktor Sadikov, vrach otorinolaringolog. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videoroliklarda uchrashguncha xayr. Aytgancha, keyingi videoroligimiz nima haqida bo'ladi? Keyingi videoroligimiz mana shu koronavirusdan keyin hit va tam bilmayotgan insonlar haqida bo'ladi. Buni qanday qilib lechenie qilish kerak? Nima qilish kerak bu haqida? Albatta sizlarga buni aytib o'tamiz. Shuning uchun iltimos klasslarni bosib, kommentariyalar yozib, videolarimizni tevaga ko'tarishga harakat qilinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar aziz do'stlar. Keyingi videoroliklarda uchrashguncha xayr. Sizlar bilan doktor Sadikov, vrach otorinolaringolog.